Talabalik hayotni shirin davrimi yo achchiq davrimi? Shirin. Nimasi bilan shirin? O'zini men deganim bilan shirin solicha. Siz dugonangiz bilan shirin. Hayotda eng yaqin do'stingiz dugonangizmi yo internetmi? Ko'nam. Gap yo'q. Charchamayli. Talabalik inson hayotini shirin davrimi yo achchiq davrimi? Shirin davri. Nimasi bilan shirin? Ustozlar bilan talabalar. Do'stlar bilan, ha? Gap yo'q, do'stlaringiz bilan omon bo'ling, o'qishlariga omad. Talabalik inson hayotini shirin davrimi yo achchiq davrimi? Ikkalasi ham. Nimasi shirin, nimasi achchiq? Ba'zan qiyinchilik, ba'zan yaxshi do'stlar ko'p. Ba'zan nima edi, achchiq davri qiynalasiz otanangizdan uzoqda. Internetdan ham yaqinroq do'stingiz bormi? Internetdan. Ha? Kim? Ha, dugonangiz. Dugonam. Sog' bo'ling, charchamang. Xo'sh, siz nima deb o'ylaysiz? Talabalik inson hayotini eng shirin davrimi yoki achchiq davrimi?